Assalomu alaykum do'stlar. Bugun siz bilan To'yozon ukam bilan birga bir lobbi ikkinchi qismi chiqadi do'stlar. Birinchi qismiga ko'p kishi ko'rmabdi, 20 kishi ko'rgan do'stlar. Bu juda yomon do'stlar. O'sha uchun mayli sizlar uchun ikkinchi qismini chiqarishga harakat qilaman. Bu video sizlarga yoqsa agar like, obuna bosib qo'yish esdan chiqmasin do'stlar. Qani bo'lmasam katta lobbiga kiramiz. Do'stlar, mana kirib oldik. Mana lobbiga kirib oldik do'stlar. Qani bomba 24 qo'yilgan ekan, o'zi 24 qo'yilgan do'stlar o'shanga. Uni video qilib chiqardim do'stlar, chiqaraman do'stlar bugun. Qani to'zini oldik. Sirpanish o'chirish esdan chiqibdi, sirpanish uramiz, hozir chetga o'tamiz. Sirpanish ikkinchi qavatda edi. Shu yerda mana topdim. Arenada sirpanish. Ketdik do'stlar. Do'stlar, grafika HD ga ko'tarib, o'sha 24 bilan chiqqan videoni taxlab CapCutdan taxlayman. Agar kimlarga taxlamoqchi bo'lsa, CapCutdan filtrlab taxlayapman do'stlar. Mana u fon berib taxladim do'stlar. Uncha yaxshi bo'lmasligi mumkin, lekin menga yoqdi shu fon. Shuni berdim. Montajni o'zim qilaman do'stlar. Do'stlar, grafika HD ga qo'yilgani uchun do'stlar juda qotadi, chunki bugun PUBG ko'p o'ynayverdim. Telefonim ham 45 FPSligini sizlar bilasizlar do'stlar. Bugun 3 soat 4 soat o'ynayverdim PUBGni. Shuning uchun zaryadi ham kam qoldi. Shunda qotish ham mumkin. Bilasizku, zaryad kam qolsa FPS pasayib ketadi. Do'stlar, ukam ko'ryapsiz, 5 ukam do'stlar, bilasiz. O'zim olib berganman akkauntni va bu sharmandalik. Ketdik do'stlar, to'rtdan almashtiramiz. Bu 406 yaxshi emas ekan. Bu birinchi to'rtinchisiga o'tamiz. Mana ukam kelib bo'libdi уже. Mana shu yerda ekan. O'tyapti. Jon to'kib taqab. Va bu qanday o'tyapti? Jon to'kilgan. 2 HP jon to'kdim do'stlar. Kelyapti, kelyapti. Qani, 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 qani. Qochgan. Qotyapman. Va do'stlar, qochishini o'lim 100% do'stlar. Oh, do'stlar, buni qarang qochishini. Grafikani tushirishga to'g'ri keldi do'stlar. Qolyapman-da do'stlar siz uchun, lekin muvozanatlashtirish ham yaxshi, grafika yaxshi ko'rinyapti, muvozanatlashtirish ham yaxshi ko'rinadi. Hech ham qisqasi bo'lsa, lekin yaxshi bu ham. Ham yaxshi grafika, ha, to'g'ri ko'rinyapti. Qani do'stlar, endi yutamiz. Endi yutamiz do'stlar. Ikkita head, ikkita head do'stlar. Do'stlar, 2-1. Bunda ham comeback qilib ketaman do'stlar, ishoning. Comeback qilsam, obuna va like bosasizlar do'stlar. Kelishdik do'stlar, ketdik do'stlar. Tepaga chiqib olibdi. Tepaga. Tushgan mana lekin. Urolmaslik kerak. O, do'stlar, qanday bu? Qanday uryapman do'stlar? Super urib tashlayapman-ku. Batayron qolgandir ukam. Kelyapti, kelyapti. Bitta tegdi, bir qayta jon. Va ikkita, uchta head do'stlar, qanday? Qanday do'stlar va ukam chiqib ketyapti do'stlar. Hammaga sog' bo'ling do'stlar. Agar bu videoning uchinchi qismi chiqishi uchun 30 ta like so'rayman. Sog' bo'ling do'stlar.